Xohlasa mollarimiz Surxondaryoga sotildi. Bitta Eston, bitta Semental bolasi bilan. Bitta bolasi ham bor. 2026-yil 6-iyun hafta kuniga yakshanba. Yana bozorlari bor mana sotuvda. Mana sementallar bir qo'ra mol. Bemalol telefon qilaveradi 93 lik bilan 4 ta 2 3 ta 5 ga. Mana ona bola, mana buning bolasi bor. Sotiladi. Mana ikkitasi sotildi hozir. Surxondaryoga sotildi. Buni bolachasi mana sementalcha. Mana sementalcha bu. Toza qonli. Mana Eston sigirimiz ham yetuk bo'g'oz. Nima bo'ldi, fayzilla bo'ldi bu yoq. Mana Eston ikkalasi sotildi. Surxondaryoga, Denovga. Mana sotuvda yana bor mollarimiz, mana rossiyskiylar bor mana. Uzoq mollar bor, xudo xolasa. Bemalol kelaverasizlar obunachilar, xudo xolasa. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan laykni bosib, obuna bo'lish tugmachasiga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Buni ortilish jarayonini olamiz. Alloh xudo xolasa ketdi mana Surxondaryoga. Mana ortilish jarayonini ham hurmatli obunachilar olib beramiz. Bak. Gösterme. Ağda. Ya bu o'ng tarafingizdan ekan, Niyoz aka. Mana ona bolalar xudo xolasa ortildi aka, mana xudo xolasa bu mana xudo xolasa mollar ketdi Surxondaryoga. 120 million bo'ldi ikkalasi. Bittasini yonida bolasi bor, bittasini qornida bolasi bor. Yetuk bo'g'oz, 7 oylikdan o'tgan. Alloh olganga ham sotganga ham barakasini bersin. Ketdi xudo xolasa.